Temur tuzukları. Saltanatimga rivoj berish uchun qilgan 11-chi kengashim. MTRK audio kitoblar. Badaxshon shohlari mening itoatimga kirgach, Xuttalonga qarab yurdim. Xuttalon Panj daryosining o'ng sohilidagi viloyat. Hozir Tojikistonning Xatlon viloyati. Nomi qadimgi arab va fors manbalarida Xuttal yoki Xuttalon shakllarida yozilgan. Bu mamlakatga kelsam, qaynog'am Amir Husaynning qo'rsligidan Polod Bug'a va Sher Bahrom undan ajralib, o'z ulusiga ketib qolishgan ekanlar. Bu yerdan ko'chib, Dashti Ko'lang jilgasiga borib tushdim. Dashti Ko'lang Xuttalon yaqinidagi mavzi. Bu yerdan Jeta va Ilyos Xoja lashkari ahvolini bilib kelish uchun ayg'oqchilar jo'natdim. Ular 10 kundan keyin xabar keltirdilarki, Jeta amirlari birinchisi Kuch Temur Bek kichik o'g'li, ikkinchisi Temur Nobkon, uchinchisi Sariq Bahodir, to'rtinchisi Shingum, beshinchisi Hojibekning inisi Tug'luq Xoja 20 ming otliq askar bilan Haloti va Puli sangin oralig'ida turgan emishlar. Haloti aslida Hulatu bo'lsa kerak. Hisor viloyatiga qarashli mavzi. Puli sangin lug'aviy ma'nosi tosh ko'prik. Hisor vodiysida Surxob daryosining irmog'i Obi Hingov daryosida qurilgan. Ular men turgan yer va lashkarim qay ahvolda ekanligini bilib kelish uchun oldimga elchi jo'natdilar. Elchini chalg'itish maqsadida lashkarimni 2 marta qayta-qayta uning oldidan o'tkazdirdim. So'ng elchiga ruxsat berdim. MTRK audio kitoblar. Keyin kengashib, uning ortidan ketma-ket qo'shin tortib borishga qaror qildim. Lekin lashkarim bu borada men bilan hamjihat bo'lmadi. Lashkarimni atrofimga birlashtirmoq uchun ba'zilariga muruvvat, mehribonlik qildim. Boshqalari bilan kelishishga intildim. Yana bir guruhini esa mol-u dunyo bilan o'zimga qaratib olmoqchi bo'ldim. Yaxshi so'z, ahdu paymon va va'dalar bilan qolganlarining ko'ngliga tasalli berdim. Shu payt xabar keldiki, ilgari mening navkarlarim bo'lgan Tug'luq Sulduz va Kayxusrav Jetaning 6000 otliq askariga boshchilik qilib, mening ustimga kelmoqda emishlar. Bu xabar lashkarim o'rtasida tarqalgach, ularning ittifoqsizligi yanada kuchayib, sarosimaga tushib qoldilar. Lekin Amir Jaku, Igu Temur, Amir Sulaymon va Amir Jaloliddin mening yonimda qoldilar. Audio kitob. Temur tuzuklari. Tinglang va yaqinlaringizga ulashing. MTRK audio kitoblar.